Demek biz sizler bilen küçük bonus oyunu çizemiz. 7. derse gelip sizler bilen özü küçük oyun çizişlikini örgene başladık. Birinci böyle oyunumuzun ismini özgürtirip boyamız. Formamızın rengini özgürtirimiz. Aç sarı kısak, çıralı roh çıkadı. Şimdi asosiy o'yinchimizni chizib olamiz. U sprite bo'ladi, tabiiyki. Dumaloq shaklida. Ichi bo'yalgan dumaloq shaklida. Mana uning razmerini biz 32 ga 32 qilib olamiz. Mana shu holat yetadi. Travlarga esa g'isht chizib chiqamiz. Tiled background tanlaymiz. Tiled background tushunchasi bu tinimsiz takrorlanib turuvchan degan ma'noni anglatadi. Buni biz chizib olamiz. Bu yerda bu hech narsani anglatmaydiganga o'xshab ko'rinadi, lekin mana shu holatdan biz pishgan g'isht holatini chizishligimiz mumkin. Xos ko'ramiz. Ana, chunki bu tinimsiz takrorlangani bilan shunga o'xshab ketadi. Ancha katta bo'lib ketibdi. Formani tozalaymizdan. Kichkina holatda chizamiz. Chana bo'yab qo'yamiz, o'zingiz chiroyli qilib chizib olasiz. Endi bu app hozir bir o'yinimizni ishga tushirib ko'rsak, hech narsa ro'y bermaydi, chunki hech qanaqa kodlar kiritilganligi yo'qligi uchun. Endi biz mana buga formaga mouse keyboard xususiyatlarini qo'shib olamiz va kod kiritamiz. Mouse keyboarddan keyboard bo'limidan case down. Masalan bo'lishligi mumkin A harfi bosilsa. Sprite set x illegal. Qo'yishga chiqganda A harfini bossak, u illegal ga ko'chdi. Illegal dan chiqardi natija. Deb bo'lish to'g'ri kelmaydi. Sprite ning x, ya'ni sprite turgan holatida minus 1 x sprite bo'lib qopti. Ana aylananing x o'qidan bir ayiradi. Ko'rganingizdek chapga yurish yasaldi. Endi shuni takroran o'ngga yurishni ham yasaymiz. O'ngga yurish uchun d minus 1 emas plus 1. Ana shu holatdan endi har bitta yurishni, sakrashni, havasini kiritib chiqishning bizga keragi yo'q. Buni o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Shunchaki keyboard tushunchasini o'rganishligimiz uchun ko'rsatdim. Shunchaki buni tanlagan holatda behaviors bo'limidan add behavior platformani belgilab qo'ysak yetarli. Mana xatoliklarni anglashligi uchun o'yinda bir ishga tushirib ko'ramiz. Pastga tushib ketdi, chunki bu yerda g'ish
va shar bir-biriga nisbatan qattiq emas. Ularni qattiqligini belgilashlik uchun attributes oilasidan solid belgilash chiqamiz ikkisiga ham. Ana. Endi u strelkalar yordamida o'ngga chapga yurishi, shift bilan sakrashligi aytib o'tgan bo'lsangiz, sizda bilinmaydi klaviatura qanday bosilayotganligi. Hozir men klaviaturani qo'yib yuborgan holatimda ham u ozroq surilayapti, ya'ni siljib ketyapti. Aslida bu o'yinda xato. Masalan, buni yo'q qilishlik uchun biz hozir skript yozamiz. Agar keyboard mouse'dan tak on key released, ya'ni tugma qo'yib yuborilsa, left chap tugma qo'yib yuborilsa, tak platformadan yo'q sprite set x bo'la qolsin. X ga bor to'xtaydi. Adashmasam o'xshayapti. Yoki